O'zbekiston dekorativ amaliy san'atining turlari ichida eng rivojlangani va boy merosga ega, azaldan jahon miqyosida shuhrat qozongan gilamto'zlikdir. Gilam va gilamlarning paydo bo'lishi O'rta Osiyo xalqlarining ko'chmanchi turmush tarzi ehtiyoji bilan bog'liq bo'lib, ular nafaqat o'rindiq va mebel o'rnini bosuvchi, balki odamlarning estetik ehtiyojlarini ham qondirgan. Gilam mahsulotlari, xurjunlar, qoplar, kiyim-kechak saqlash, narsalarni tashish uchun ham mo'ljallangan. Tuyalar, otlar, uylar gilamlar bilan bezatilgan. Qadim zamonlardan beri gilam buyumlari rang uyg'unligini o'zida ifodalaydi. San'at va hunarmandchilikning ajoyib namunasi bo'lgan gilam va gilamlar kolleksiyasi turli xalqlarga xos hunarmandchilikda ishlatiladigan naqshlar bilan to'ldirilgan: bashir, qizil oyoq, tekke, yomud, salor, ersari maktablari bilan ifodalanadi. İp o'simlik bo'yoqlari bilan har xil ranglarda bo'yalgan. Gilamlar uchun eng yaxshi xom ashyo mashhur saraja qo'ylarining juni bo'lib, ayrim joylarda paxta iplari ham ishlatiladi. Hozirgi kunda jun bilan birga ipak iplardan ham foydalaniladi. Mahalladagi yoshlarni, ish so'rab kelgan yoshlarni, muammoli yoshlar bilan doim muloqotda edim. Shuning uchun ularni, ish so'raganlarni shu yerga jalb qilib, ish bilan ta'minlanasizlar. Mana shu yerda yangi gilam sex tashkil qilinyapti mahallamizda. Bu mahalla bizani, bu bizani mahallamiz uchun juda ham faxr. Yuringlar, birga ishlaymiz shu yerda. Ish bilan ta'minlaydilar deb olib kelgandim. Ular hozirgi kunda mana mamnun. Hammalari yaxshi ishlashyapti. Bu bizni yutug'imiz desam ham bo'ladi. Yoshlar yetakchisi bu mahalladagi yoshlarni ortidan ergashtira oladigan, har tomonlama bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bu men uchun qiyinchilik tug'dirmaydi. Men bunga ishonaman va mahalladagi yoshlarni ham ortimdan ergashtira olaman. Gilamlarning rang tuzilishi xilma-xil bo'lib, u yorqin qizil to'q jigarrang, yashil, sariq, oltin, pushti, ko'k va oq ranglardan iborat. Gilamlarning bezak naqshlari real asosga ega. Bular islimiy, geometrik naqshlar. Baxtiyor aka oilasi bilan tadbirkorlikni, hunarmandchilikni rivojlantirish maqsadida Buxoroga kelib xayrli ishga qo'l urganini bugun faxr bilan gapirib berdi. Chunki ko'pgina insonlar ish bilan ta'minlanib, oilasiga xotirjamlik bag'ishlayapti. Buxoro shahariga biz 2018'da keldik. 2018'dan shu madaniy meros obyektini olib remontla qilib, o'sha joyda qizlarni ishga olib, o'tdi shu 1 oy davomida ishlab 40 ta qizga hunar o'rgatdik o'tdi. Hozir endi bizning maqsadimiz qishloq joylarda sharoit juda og'ir. Ya'ni bu yerda shunaqa joylarda shaharda ish inson ayollar ish topsa bo'ladi. Lekin men eng katta maqsadim mana shu qishloq joylarda mana oilasi nachor bo'lgan mashaqalarga uyga ro'zg'orga ozgina yordamchi bo'lsin degan maqsadda o'sha G'ujdovon mana qishloqni kelib tanladik. Mana hozir mana 30-35 ta qizim ishlayapti hozir. Mana 2 oy ichida o'rganib, birinchi gilamizni ishlab chiqarishdi hozir qizlarimiz. Birinchi gilamiz chiqdi. Mana ayollar hozir hamma ish bilan ta'minlandi. Hozir ro'zg'orda bo'lsa erkak kishi o'zi boqsa ham bo'ladi. Lekin mana bular ham ayol ham erga yondoshib, qari yordam maqsadida yonma-yon ishlashyapti hozir. Bizlarni xaridor endi sayyohlar uchun, uni tashqarisida eksport qilamiz biz. Oldindan o'zimiz turizm bo'yicha ishlaganmiz, lekin bu gilam sohasi bo'yicha 2018'dan Turkiyada hamkorlar bilan birga ishladik. Endi bu sohaga o'zim ham qiziqib ketdim. Ya'ni bu gilam juda chiroyli bir san'at. Endi bu to'qigan sari, bu bitta dizayn chiqqan sari inson boshqacha bo'ladi. Patchwork degan gilamlar bor, shal degani bor, har xil nomlari bor. Endi hozir biz bahordan boshlab Buxoro dizayn ishlaymiz, hozir naqshlarini hozir tayyorgarlik qilyapti. Bu qaysi dizayn edi? Bu hozir Turkiya bilan o'sha dizaynda to'qilyapti. Endi bu yog'iga biz endi o'zi Buxoro, qadimiy Buxoroni qaytadan tiklaymiz. Maqsad shu. Insonni sog'ligiga foyda, tabiiy bu, hammasi tabiiy, qo'lda to'qiladigan gilamlar. Shuning uchun biz bu yungni tanlaganmiz. Endi hozir endi talab ipega bo'lgani uchun G'ujdovon tumanida biz hozir yung ishlab chiqaramiz. Buxoro shahrida ipek gilamni chiqaramiz. Bu yungga ham har xil xillar bo'ladi. Iplari ingichkasi bo'ladi, qalin bo'ladi, o'rta bo'ladi. Qalindan to'qigan paytda gilamni santimetri qalinroq bo'lib qattiq chiqadi. Bir xil iplar bor, yung iplar. U ipekga o'xshaga ingichkaroq bo'ladi. Undan yumshoq chiqadi. Thank you.
Ben 12 noyabrda kelgan bo'lsam, birinchi kun men to'qib bilmasam kerak deb o'ylayodim. Lekin qo'limga kurchoqni olgandan keyin shu bitta gulni chiqarish uchun qiziqib o'zim bilmay qoldim. Bu sohaga kirib ketishimga. Ana shu bir qatorni 10-15 minutda to'qib tugatamiz. Kelgan paytimiz bir kunda 3 qator, 2 qator to'qirdik. Hozirchi? Hozirda 15 minutda bir qator kuniga 10 qator to'qiymiz. Ishsiz edim. Qo'shnilarimiz bor, bitta qishloq uyoqdan, hammamiz yaqin. Yaxshi. Bu nimani qiziqib qoldik, yaxshi ko'rib qoldik. Sakson yoshni qoralayotgan Shokir Xo'ja ota va Masturaxon ayalar farzandlarining faoliyatini ko'rish uchun Toshkentdan kelishdi. Hunar ulkan xazina bo'lsa, ota-ona duosi esa tuganmas davlatdir. Har bir inson uydan, xonadondan shu qizlar kelib shu yerda talab mehnat qilib, sizlardan pul topib, bola chaqam boqmas yurgan bularga ham juda ham katta-katta ming rahmat. Prezidentimizning 30-dekabr 2021 yildagi hunarmandchilik faoliyatini qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan anchagina imtiyozlar mavjud. 2022 yilda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida imtiyozli kreditlar yillik 14% stavkada hunarmand uyushmasi a'zolariga muddatli ajratiladigan bo'ldi. Prezidentimizning 2021 yil 30 dekabr kuni hunarmandchilikni yanada rivojlantirish to'g'risida 77 sonli qarorlar qabul qilindi. Ushbu qaror orqali hunarmandlarimizga yanada qo'shimcha imtiyoz va preferensiyalar berildi. Shulardan aytadigan bo'lsak, avval hunarmand uyushmasiga a'zo bo'lgan hunarmandlarimiz ijtimoiy soliqni har oyda to'lashardi. Endi bu yangi qaror bilan ular yiliga 1 martta 270 ming to'laydi, tamam. Boshqa to'lashmaydi. Asosiy imtiyozlardan biri bu, demak, hunarmandlarimizni kommunal to'lovlari, ya'ni svet, gaz, suvga to'lanadigan to'lovlari avvallari yuridik korxona sifatida to'lashgan. Ushbu qaror bilan bizga prezidentimiz shunday imtiyoz yaratib berdilarki, endi aholiga qanaqa trafikda hisoblansa, hunarmandlarimiz ham ishlash va faoliyat yuritish joyidan qat'iy nazar xuddi aholiga hisoblanadigan trafik asosida to'laydilar. Faqatgina hunarmand uyushmasiga a'zo hunarmandlar haqida gap ketyapti. Qolaversa imtiyozli kredit haqida gapiradigan bo'lsak, 14% 3 yil davomida asbob-uskuna sotib olish uchun, markazlarni qurishlari uchun, xomashyo materiallar sotib olish uchun 6 oylik imtiyozli davr bilan kredit ajratiladigan bo'ldi ularga. Hattoki avval 50 million so'mgacha cheklangan edi bu miqdor. Hozir ushbu qaror bilan demak miqdori 225 million so'mgacha uzaytirildi va 6 oylik imtiyozli davr qo'shildi. Bu ham albatta hunarmandlarimizga o'z faoliyatini yuritishi uchun demak yangitdan ish boshlash xohishida bo'lgan hunarmandlarimiz uchun asosiy imtiyozlardan biri deb hisoblayman. Hunarni chinmochindan bo'lsa ham o'rgan deyishadi. Ustozlarimiz turkiyalik ustalardan ham, buxorolik gilamboflardan ham hali anchagina ishlarni o'rganib, yo'lga qo'yishni rejalashtiryaptilar. Hunarmandlarga berilayotgan imkoniyatlardan esa unumli foydalanish istagidalar. Biz esa eng cheka qishloq joylarda yoshlarga hunar o'rgatayotgan ustalarimizga omad yor bo'lsin deymiz.